Assalomu alaykum qadrdon muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi va rasmiy xabarlar bizning kanalda. Afg'onistonda juma namoziga chiqmaganlarning do'konlari yopilmoqda. Hozirgacha 70 ga yaqin do'konlar yopilgan. Tolibon vakillari do'kon egalarini $1111 miqdorida jarima to'lagandan keyingina bizneslarni davom ettirishi mumkinligidan ogohlantirgan. Muhim News televideniyada ko'rsatilmaydigan maxfiy xabarlar kanaliga a'zo bo'ling va like bosib bizni qo'llab-quvvatlang.